10 yildan beri xorijda fohishalik bilan shug'ullanaman. 5 marta abort qildirganman va 1 marta tuqqan bolamni o'ldirib axlatxonaga tashlab ketganman. Kamiga narkomanman. To'g'ri yo'lga o'tsam bo'ladimi? Qanday o'tsam bo'ladi? Va tavba qilsam Xudo meni kechiradimi? deb SMS yozgan bir xorijda yashaydigan vatandoshimiz. Agar xuddi shunday muammo, savollar sizni yoki atrofingizdagilarni qiynayotgan bo'lsa, unda diqqat bilan eshiting. Buni yo'lini va yechimini aytaman. Ustozlarimiz aytadiki, agar bir inson fohishalik bilan shug'ullansa yoki narkoman bo'lsa yoki juda ko'p jinoyatlarga qo'l urgan bo'lsa, hattoki odam o'ldirgan bo'lsa, abort qildirgan yoki o'sha tug'ib o'ldirib axlatxonaga tashlab ketgan bo'lsa va to'g'ri yo'lga o'tmoqchi bo'lsa, buning uchun yo'l bormi? Buning uchun albatta yo'li bor. Buning uchun ikkita ishni qilish kerak bo'lar. Diqqat qiling, bu ikkita ishni aytaman. Birinchisi, har qanday jinoyat qilgan inson yer yuzini jinoyatga to'ldirib tashlagan bo'lsangiz ham, siz qilmagan gunoh jinoyat qolmagan bo'lsa ham, zinhor noumid bo'lmang va tezda tavba qiling. Endi tavba qilyapsiz, ammo yana shu jinoyatni takrorlab qo'yapsiz. Tavba qilyapsiz, ertasi kun yolg'on gapiryapsiz. Tavba qilyapsiz, ertasi kun zino qilib qo'yapsiz. Tavba qilyapsiz, ertasi kun yana odamlarning haqqini yeyapsiz. Tavba qilyapsiz, yana pora olib yo pora berib qo'yyapsiz. Tavba qilyapsiz va yana narkotik modda iste'mol qilyapsiz. Endi demak, sizni tavbangiz to'g'ri bo'lmagan. Buning uchun nima qilish kerak desa, chin dildan tavba qilish kerak. Birinchi, bu ishga qaytmaslik kerak va ikkinchisi istig'for aytish kerak. Aksariyat inson istig'for aytayapman, natijasini bilmayman. Gunohlardan to'xtamayapman-ku deydi. Azizlar, tavba va istig'forning ham o'ziga yarasha ilmi bor. Bu ilmlarni o'rganib keyin amalga oshirish kerak. Bu qanday bo'ladi? Sizga yordam beradigan yo'lni aytaman. Istig'forlarni hayotiga tatbiq qilgan va minglagan insonlarni tavbaga kelib, istig'for aytib, to'g'ri yo'lga o'tishiga sababchi bo'lgan bir inson bor. Bu ko'pchiligingiz eshitgansiz, Hasan Basri hazratlari. Shu Hasan Basri hazratlari tavba va istig'for ilmlarini jamlab kitob qilgan. Bu kitob o'zbek tiliga tarjima qilindi va kitobning nomi ham aynan Kechir Allohim kitobi. Mana shu kitobni olib o'qing. Qanday gunoh qilishingizdan qat'iy nazar shu kitobni olib o'qing. Har kunlik istig'forlarini takrorlab boring, hayotingizga tatbiq qiling. Xudo xohlasa, albatta yaratgan egam tavbalaringizni qabul qiladi va siz to'g'ri yo'lga o'tasiz. Faqat mana shu kitobni olib o'qisangiz bas.